Lafsızlık. Zulümkarlık. Menga qarab oxiratda so'rashimdan qo'rqmaysanmi? Uf, oxiratda so'ray qolinda. Astag'firulloh. Ilmsizlik. Qarz oldi berdi masalasi azal-azaldan kishilar boshini qotirib kelayotgan masalalardan biri ekanligi hech kimga sir emas. Bu borada musulmon kishi o'zini qanday tutishi lozim? Qarz berish, qarz olish va qarzga guvoh bo'lish borasida mavjud shar'iy ta'limotlarni o'rganish musulmon kishi uchun qanchalik muhim? Bular haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lishni istasangiz, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qarz va unga bog'liq masalalar kitobini o'qib chiqishingizni tavsiya qilamiz. Agar kitob o'qishga vaqtingiz bo'lmasa, unda bizda taklif bor. Islom.uz portalining ijtimoiy tarmoqlarida har juma kuni soat 20:00 da berib boriladigan Qarz va unga bog'liq masalalar kitobining audio va video shaklini eshitib va ko'rib borishingiz mumkin. Aziz yurtdoshlar, endi qarz oldi berdi ilmini o'rganmaslik uchun hech qanday bahona qolmadi. Alloh taolo hammamizga xayrli qilsin.